Nima qilasiz o'zingiz? Oldin qorovul bo'lib ishlayman. Bolani qilarishni qilib qo'yib, bola endi tovalik qilyapti. Shu video murojaati berishdan qizingizning nomusi toftalgani uchun oxlamoqchisiz. To'g'rimi? Onasi, otasi sifatida oxlamoqchisiz. Oxlamoqchiman. Shu gaplarni siz o'z xohishingiz bilan gapiryapsizmi? Sizni hech kim majburlamadimi? Yo'q. Mana otasi bilan ham suhbatda ko'rasiz o'zingiz. Ben Farg'ona viloyati quvvatmani, Farg'ona viloyati quvvatmanini mustaqil muhayyisini Munavvar ko'chasida 605-chi uyda yashayman. Qizim Sodiqova Roziyaxon Farg'ona viloyatiga borgan o'rtoqlari bilan o'qishga kiraman. Tayinlovga borgan, koreys tilini o'rganaman deb borgan dasitdan karantin bo'lib qolganda qizimi Tohir bilan Sardor degan o'g'il Farg'onada o'g'irlab kelib, quvvatmanini Hamza mafiyasini domiga olib kelib, diyordi uyda qizimi oyoq qo'lini baylab, jinsiy aloqa qilishib, uch kishi gruppaviy bo'lishib, qizim o'sha mahalda kollej o'quvchisi bo'lgan, olib kelib, biz qizimni qidiruvga berganmiz. Xalq qabulxonasiga murojaat qilganmiz, prokuraturaga bergan, prokuratura deyla topish olib kelib qizimi bir kampirni uyda yashagan ekan, olib keldi degan o'sha mahalda Tohir o'sha ishni qilib qo'qitib qizimi birovga bir narsa desang, militsiyaga bundaqa rost ma'lumot bersang o'ltirib yuboraman, inoh deyman, ham meni qirib tashlayman, man kalla kesarman deb qo'qitgan qizimi jinsiy aloqada qilib rasmlar yopib olib andaqaga chiqartirib yuboraman, telefonda butun dunyoga ko'rsattiraman deb qo'qitgan qizim indalmagan kelib qizim yurgan, yashab, ishlab, uyimda yurgan, aqa-baqa chiqmay qo'ygan, birovga gap kam gapiradigan bo'lib qolgan, keyin qizim keyin yurib 4 oylik bo'lganda akam xotini semirib ketyapti, doktorga ko'rsatinglar deb ko'rsatdik, 4 oylik homilador ekan. O'sha payt qizingiz qiz bola bo'lgan, qiz bola bo'lgan. Mana shu videoda gapirgan gaplarni o'zingiz tasdiqlaysiz? Tasdiqlayman. Sizni hech kim majburlab videoga olmadimi? Bizlar zo'rlamadikmi sizni? Yo'q, hech kim zo'rlagan. O'z xohishingiz bilan beryapsiz. Xohishim bilan haqiqat yuzaga chiqsin deb so'rab beryapman. Mana uyim, mana yashash joyim. Mana nasib qilib yashayman, halol mehnat qilaman. Nima qilasiz o'zingiz? Oldin qorovul bo'lib ishlayman. Xalq qabulxonasida qorovul bo'lib ishlayman, 10 yilcha bo'lib qoldi, 10 yildan o'tdi. Mana yashab joyim, uyim. Mana qizim, mana farzandi, 9 oylik bo'lganga tur, o'zim qaradim. Bizga masalan bir yordam berman, to'g'risini aytish kerak, hokimiyat 300 ming pul berdi yordam qilib. 300 ming, rahmat o'shinga ham berdi. Endi berganlar gapiramanda. Ekson korrupsiyasi kirgizdi tuqqandan keyin yeb ichishimiz yo'q edi. Mana mashu ahvolda 600 ming oyligimga bolani boqib o'tiribman. Tanki sotib kelaman. Bu bolani qilarishni qilib qo'yib, bola endi davolik qilyapti. Mana metrkasida bir joyda otaligi, buni xotinlik qilgan nimasi yo'q. Mana qizim. Mana ahvolda bolani onasi Rossiyada turib qizim qo'qityapti. U kelib qo'qityapti. Bir marta o'g'irlab chiqib ketdi uyimdan. O'rgi xodimlari olib o'tirib. Mana g'udi bola 8:30 da chiqib ketdi, kech payt 6:00 da kirib keldi uyimga. Keldi. 102 hamma yoqqa qaldi. Onani nima qilib chiqib ketdi? Telefon bahona, telefon tuzatmanda olib chiqib ketgan jo'ratdi. Siz onasisiz? Shu gap so'zlar tasdiqlaysizmi siz ham? Mana yashash holatimiz. Mana biz boylik, bir narsa so'ramaymiz. Haqiqat chiqsin. Haqiqat bo'lishini istaymiz biz. Qizim oxlansin. Erkak bo'lsa oliydigan bo'lsa to'ydi qilib olsin. Shu video murojaati berishdan qizingizning nomusi toftalgani uchun oxlamoqchisiz. To'g'rimi? Onasi, otasi sifatida oxlamoqchisiz. Oxlamoqchiman. Shu gaplarni siz o'z xohishingiz bilan gapiryapsizmi? Sizni hech kim majburlamadimi? Yo'q. Bizda o'sha mahalda qizim o'shinaqa bo'lganda mahalla deylar, quvgan ko'chalarga. Qo'limizda g'o'zi edi paxtani ichida o'mbalab ketganmiz, qochib. O'shalar esimizdan hech ham chiqmaydi. Mana nargi uylarni ham peri yasab qo'yamiz biz. Bir qo'yganman nargi. Hana dillik. Bir boy bo'lim, narsamiz yo'q. Biz undaqalarga qiziqmaymiz, otki. Ot. Biz boylik uchun qiziqmaymiz, biz
bu aylık için hakikat için bizge bu aylık yeri bas. Kudayga şükür yaşayıp, prezident ben 4% kredit verdim hala. Ben şuna kızdım, uyum yeride. Bu halka kızdırdım bir oldu yardım hala. Bir mağdıksam kör bulam. 325 kırmızda. Şokola kit konserde nasıl aldım? Tırmayı koydum. Nana güzel. Nana. Nana sahvada yakayım. Nana. Or idiz bir boyligimiz, bir biroga sotib turib bizga yordam qilsin deydi. Siz sotirgan narsamiz yo'qda. Nimamiz sotib bizga meni xodimlar yordam bersa, ularimiz yiqsin degan narsamiz yo'q. Hozir siz mana shu holatda kimdan norozisiz? Ichki ishlardan norozimisiz? Ichki ishlardan haqiqatni chiqarsin. Prokuratura ham haqiqatni chiqarsin. Farg'ona viloyat mutasaddilari haqiqat yuzaga chiqarmaganidan norozi bo'lib murojaat qilyapsiz. Haqiqatni chiqarmaganligi uchun haqiqat hammaga barobar bo'lsin. Boyga ham, kambag'alga ham barobar bo'lsin. Mana hurmatli prezidentimiz aytibdi, mana farzandlarim deyapti, hammani bizni farzandimizdan prezident farzandku. Nimaga biz andaqim yedi? Mana shuncha kunga tushdik mana. Bir yil bo'lyapti. Bir yıldan beri sarsonmiz, hali ikki qilamiz. Hamma yoqqa qilganman, qolmadik. Yutubga ham chiqdim, ozodlik telekanaliga. O'zingiz haqiqat yo'q, faqat qizim Jalab aka o'zi xohchi bilan kiribdi ekan, ushun deyapti mensizlar. O'xshash xohchi bilan qachon ayol kishi kirmaydi, ayol kishi ojiza bo'ladi, erkak kishi o'g'irlamasa, ojiza hech qachon kirmaydi. Qiz bola bo'lgan. Qaysi ichki ishlar shunaqa deyapti? Hamma prokuraturadan ham, meni qog'ozga kelgan milisxonadan ham jinoyat ishlari alomatlari bilinmadi deyapti. Nimaga hech bo'lmasa bir dona bo'lsa ham chiqib yedimi? O'g'irlab kelgani jinoyatu, qo'shmachilik qilgani jinoyat. Yaxshi qarasa, kodekslarni o'qidim, 8-ta, 9-ta turibdi uning ichida jinoyat bu haddiga adab. O'sha payt qizingiz necha yosh bo'lgan? O'sha paytda qizim kollej o'quvchisi bo'lgan, 18-ga, 17-ga to'l 17'ye tolup durup 18'ye ötardı. 17 yaş bugün. Şuna kadar halat bugün ha 17 yaşıydı. 17 yaş bugün. Neçinci yıl bugün bu halat? 2000'inci yılı. Karantin bugün de birinci karantin. 2000'inci yıl karantin bugün yok ki. 20'inci yıl karantin. 20'inci yıl ha adaşıp kaldım. 20'inci yıl karantin de orada bugün. Karantin bugün. Farhana velayetinde yolları tosulgen de aşağıda kop gitgen kızım bu arada şimdi. O'zbekiston fuqarosi xohlasa O'zbekiston chekkasiga bu chekkasiga borib kelishga haqqi bor-ku hamma grajdanlarda. Borolmasa bizga o'xshagan kambag'allarni olib kelib buzib qo'yaversa, haqoratlaversa, bo'laversa-yu, boylar kuyursin. Odamlar bolalari Rossiyaga borib kelyapti, qizlari pul topib kelyapti. Familiyasingiz kim sizni? Toshkentdan Haydarlo. Qaysi joydan? Farg'ona viloyati qaysi joydan? Farg'ona viloyatida qizim o'g'irlab kelgan Farg'ona viloyati shahrida qaytini adresini bilmayman. Uy adresingiz necha? 605. 605. Farg'ona viloyati Quvvat tumani 600 Mustaqillik mahallasi Munavvar ko'chasi 605-uy xonadon.